Dear ladies and gentlemen, welcome to the post-match press conference. And now, head coach of FC Nasaf, Mr. Ruzukul Berdiev, and man of the match, Shirzod Nasrullayev, are here to answer your questions. Coach, first your comments, please, about the match, your impressions. Hola. Barcha yurtdoshlarimizni kichkina biz ham g'alabamiz bilan tabriklaymiz. Ularni biz o'ylaymizki, xursand qilib oldik. Bugungi stadionga muxlislarning tashrifi ham bizga katta kuch bag'ishladi. O'sha uchun yigitlar bugun asosiy bugun mas'uliyatni his qilib yigitlar o'yinga tayyorgarligi yaxshi. Asosiy o'sha ruhiy tayyorgarlikka juda ham ko'p narsa bog'liq. Men o'ylaymanki, buni amalda yigitlar juda ham o'sha qiyinga o'tdi va amalda yaxshi ko'rsatdi. Albatta raqibimiz haqida aytmoqchiman. O'zaro o'ynamaguningcha uni qanchalik nimaga qodirligini yaxshi bilmasligi mumkin. Lekin bu o'yinda ko'rsatdiki, biz o'z jamoaga nisbatan ancha tezkormiz, o'sha fikrlashda ham, yugurishda ham. Men o'ylaymanki, bu bizga ustunlik berdi. Albatta, tezkor golimiz ham ularni ruhiy sindirdi. Men o'ylaymanki, ishonchli g'alabaga erishdik. Keyingi bosqichga chiqqanimiz bilan barchani tabriklayman. Good evening, everyone. First of all, I would like to congratulate all our spectators and all our fans with the victory today. We prepared for this match very well, and on the field we showed that all the guys was ready, physically and tactically. So again, I congratulate everyone with the victory. Thank you very much. Shirzod, your comments please, your impressions about the match. Avvalambor, assalomu alaykum, matbuot anjumani ishtirokchilari. Bugungi g'alaba bilan hammani tabriklayman. Biza muxlislarni xursand qildik deb o'ylayman. Xudo xohlasa chempion bo'lamiz deb maqsad qo'yganmiz. Chempion bo'lamiz, xudo xohlasa muxlislarimizni xursand qilamiz. Questions please. Savollar bilan bemalol murojaatlashinglar mumkin, marhamat. Marhamat. Xo'p. Xo'p, bunday savollar. Muhokama qilmaymiz. Penalti belgilangan vaziyatda nima chizib oldiki, Oybek Bozorov keldi. Bugun xabar topdikki, Husayn Norjayev oldida o'tiradilar, ro'yxatni boshqardi. Manfaatdan kelib chiqdi. O'sha hujumchini yana gollar sonini oshirishini hisobiga penaltini Norjayevga berish vaziyati qanday edi? Umuman maydonda penalti kelib chiqdi, kimga ko'proq bog'liq? Biz oxirgi o'yinlarda Norchayevga berayotgandik, lekin to'g'risi tan olish kerak, bugungi o'sha penalti bo'ladigan vaziyatda aniq bir o'yinchini aytmagan edik, ko'rsatma bermagan edik. Faqat aytgandikki, qaysi futbolchi o'ziga ishonsa, o'sha futbolchi o'sha penalti tepishga bermoqchi edik o'sha uchun. Men o'ylaymanki, o'sha yerda Mark va Husayn uchalasi kelishgan holda Oybekka berishdi. Chunki Oybek ham gol urishni juda ham istayapti o'yinlarda. O'shani ko'rsatkichlari past, o'sha uchun men o'ylaymanki, keyingi goli bilan men o'sha penaltini ura olmaganini oqlab ketdi deb o'ylayman. Oybekda lekin jamoaga yordami ancha katta tegdi. Sherzod ikkalasi albatta qanotda. Men o'ylaymanki, O'zbekistonda eng yaxshi o'sha qanot o'yinchilari deb hisoblayman. Marhamat, navbatdagi savol. Ko'proq jurnalda yozilgan yozuvlar, muxlislar uchun ham yozuvlar, bu yerda ham bu komandaning bir nimasi vahimasi ko'proq ekan. Bu o'qib ko'rdik, mana legionerlar, murabbiylar shtabi, nima deydi. Lekin ko'pchilik ham aytadiki, azobga qiyin bo'ladi bu o'yinda. Lekin o'yindan keyin aytadi, deydi, bizlar ham yetay ekanmiz. Yo'q, bugungi o'yinni shunday bo'lishini kutganmiz. Yo'q, kecha eslaringda bo'lsa aytib o'tganingizdek, o'sha ruhiy yaxshi tayyorgarlik ko'rishimiz kerak edi. Biz raqibni qanchalik nomdorligiga qarashimiz kerak emas edi, biz faqat jamoa o'yinini yaxshi tashkil qilishimiz kerak. Endi ularning o'yinchilari haqida gapirsak, haqiqatda yaxshi, balki tayyorgarligi yaxshi emasdir. Lekin yaqinda o'sha Finlandiya jamoasi 3ta borishni o'yin o'ynaganda, mana shu 7-chi nomer 3ta o'yinda ham 10 minutdan 20 minutdan bo'lsa ham o'ynagan o'yinchi. Terma jamoani o'yinchisi bekorga yomon, faqat holati yaxshi emasdir. Yoki o'ylaylik avstraliyalik o'yinchini, yoki o'sha fijilik o'yinchi. Fijilik o'yinchi bilasizlar, Hindistonda eng mashhur o'yinchilardan biri hisoblanadi. Har yili bombardirlar qatorida bo'ladi.
Rosta men o'ylashimcha bugun yigitlarimizni tayyorgarligi juda ham yuqori bo'ldi. Ularga imkoniyat bermadik. Va tezkor gollarimiz raqibni oddiy qilib aytganda sindirib qo'ydi menimcha. Rus do'stlarimiz, bugungi g'alabani tabriklaymiz. Rahmat. 20-oktyabrda bo'lib o'tadigan navbatdagi uchrashuvda ham nasab bundan chiroyli ko'rsatib, ko'p sonli muxlislarning mutolaasini o'tkazadi. Endi mening savolim shu Andreya Kaldovichning nasabga kelishi Norchayevni faolligini yanada oshirib yubordi. Bir varaqa ustun o'yin ko'rsatyapti. Kaldovich agar qo'shib ketaveradi. Albatta. Qanday bo'ladi? Ну бу рақобат билан боғлиқ, эсларингда бўлса, ўша биринчи ўйин Металлург билан Кубок ўйинида Алдирович 2 та урганда, Ҳусайн Норчаев 3 та урди. Ўйин охиригача. Ўша учун мен ўйлайман, Андрей ҳам буни яхши тушуниб турибди. И икинчи тарафдан бизнинг клубда асосий сиёсати шундан иборатки, ёшларга имконият бериш. Ҳусайн Норчаев агар ҳақиқатан ишончимизни оқлайдиган бўлса, Андрей келди деб Ҳусайнни ўтқизиб қўйиш бу нотўғри бўлади. Shuning uchun raqobatda sog'lom raqobat bor jamoamizda. Buni to'g'riga tushungan holda barchasi o'ynayapti. Yoki olaylik Doniyor Narzullayevga nisbatan Nurullayev yaxshiroq faollar harakat qilayotgandir. O'sha uchun Narzullayev zaxiradan maydonga tushyapti. O'sha uchun sog'lom raqobatga biz e'tibor qaratamiz. Tabrik uchun katta rahmat. O'ylaymanki, oldimizdagi maqsad yuqori, o'shanga bor kuchimizni berib ishlaymiz. Hala babadan tabriklaymiz. Rahmat. Şimdi biz hayran kaldırgan derse, Norçayev üçüncü yaşı oynayıp, golü oynayıp, oyuncuda ikinci tayında anlaştırışıyız. Ne babadan bağlı? Andrei Gümkanya, biriş bile bağlı. Albatta bir tayında üçte, üçte urgan oyuncu, iyi rakabat daşı neyem, işte sınav kuruş için ikinci. Ya bundamaz, biz an aldığımızda yine ciddi oyla turuptu, çimpiyonat oyla. Bunu yem oyla gen kaldı, o şu için ümgeden verdik. Bakar. Oxirgi ikkita savol. Ro'zqulov aka, bugungi g'alaba bilan tabriklaymiz. Rahmat. Nasab jamoasi nima deb o'ylaysiz? OFK Kubogida ko'proq qarshilik uchrayaptimi yoki Superligada? Albatta Superligada, chunki mana raqiblardan kelib chiqadigan bo'lsak, ko'p gap bo'ldi, savol bo'ldi. Bizning chempionatimiz darajasi ancha yuqori. Mana bugungi jamoalarga oladigan bo'lsak, o'sha uchun biz qiyinchiliklarga duch bo'lyapmiz o'zimiz chempionatda. Ko'p gap bo'lishdi, jamoalarda jamoamizda futbolimiz saviyasi tushib ketyapti deb, lekin ko'p gapiriladigan darajada o'tishib ketgan. Bizning futbolimizning saviyasi darajasi ancha yuqori O'zbekistonda. Buni amalda ko'rsatyapmiz albatta. O'sha uchun biz qiyinchiliklar ko'proq chempionatda duch bo'lyapmiz. Chempionat o'yinlarini o'zlaring ko'ryapsizlar. Jurnalistlar ham ko'p bu haqda ta'kidlayapti. Juda ko'p o'sha durang natijalar qayd etilyapti. Jamoalarni tenglashib qolgani, o'sha o'yinlarga bor kuch bilan o'ynayotgani buni amalda ko'rsatib turibdi. Oxirgi savol, marhamat. Rahmat. Bu yaqin masalan, o'yin oldida hech kim ta'kid qilmayotgan zamon, ustoz murabbiy o'sha ko'rsatib ko'radi. Ammo Albatta, to'pni nazoratida ko'p xatolar, o'sha texnik xatolar bo'ldi. Keyin ruhiy tarafdan bu narsani ham sizlar ko'ryapsizlar. Ba'zida o'sha shot hisobda oldinga o'tib olsak, bizda o'yinni sal tashavorish bu narsa kutib ko'rinyapti bu narsa. Albatta, bu ham xatolarimiz. Albatta, kamchiliklar bo'ladi. Tanqidlarga to'g'ri qaraymiz. Tanqid bo'lish kerak. Faqat nima deydi, u haqorat bo'lmasligi kerak, yo tuhmat bo'lmasligi kerak, shunaqa narsa. Tanqidni to'g'ri qabul qilamiz. Bu narsa bo'lish kerak tanqid. Chunki ba'zi bir ko'rmagan narsalarni, ba'zi bir xatolarni muxlislar yoki muxbirlar buni ko'radi bu narsa. O'sha uchun to'g'ri tanqid bo'lsa, buni to'g'ri qabul qilamiz. Keyin aytmoqchimanki, o'sha muxbir xodimlarga, jurnalistlarga katta rahmat aytmoqchimiz. Bugungi o'yinimizda e'tibor katta bo'ldi. Sizlar juda ham yaxshi yoritdingiz. O'sha uchun juda ham xursandmiz. Barcha ishlariga omad rivoj tilaymiz. Bugungi g'alabamizni albatta butun muxlislarga bag'ishlaymiz. Bugun menga eng yaqin bo'lgan nevaramni tug'ilgan kuni, o'shanga ham bugun shu g'alabani bir tabrik yozib qo'yamiz, xudo xolasa. Thank you very much. It's very much for this. We wish the Nasaf team good luck in the next matches also. Thank you very much.